Barchangiz yalangalay assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini men o'tkirib. Aziz obunachilar, bugungi video roligimiz Buxoro avtomobil bozoridan Malibu, Captiva narxlari bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 22 yanvar 2023 yil. Bizni musofir yurtdan yurib ko'rayotgan aka-ukalarimiz, oltin boshlarimiz, bo'lmasa oila va yaqinlar bag'riga sog'-salomat kelishib, hammalaringizga nasib qilsin. Musofirdan kelib turib, mana shunaqangi bitta mashinachang egasi bo'lishlik hammalaringizga nasib qilsin. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Kimga agar Shakman, Fav, Space texnikalar, avtofurgonlar, elektromobil va yengil avtomashinalar, undan tashqari mikroavtobus va avtobuslar kerak bo'ladigan bo'lsa, China Motors kompaniyasiga murojaat qilishlaringiz mumkin. Ekranda telefon nomerlar bo'ladi, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Xo'p, sizlarga Telegram chatlarimizni taklif qilib qolamiz. Telegram chatimizga kim agar öz buyumunu sotmoqchi va sotib olmoqchi bo'ladigan bo'lsa, shu Telegram chatimizga a'zo bo'ling va öz mahsulotingizni, öz buyumlaringizni sotish va sotib olish imkoniyatiga ega bo'ling. Bek Buxoro kanalidan hammasiga skidkalari bor. Telegram chatimizga o'tishlaringiz uchun opisaniyada silkalari bo'ladi, o'tib bemalol Telegram chatimizga a'zo bo'lishlaringiz mumkin. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga har doimgidek kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Kim agar xonadoniga mana shunaqangi chiroyli darvozalarni yasatmoqchi bo'lsa, zakaz bermoqchi bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlarga olim akamizni xizmatlaridan foydalanishlaringiz mumkin. Xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Musofirdagi aka-ukalarimiz ham bemalol agar zakaz bersangiz, sizni uyingizga razmer olishdan to etib o'rnatib berishgacha hamma xizmatlari ichiga. Bek Buxoro kanalidan ko'rdim degan mijozga skidkalari bor. Mana shunaqangi chiroyli darvozalarning egasi bo'lishlik hammalaringizga nasib qilsin deb qolamiz. Promokod Bek Buxoro. Xo'p, mana aziz do'stlar, sizlarga Malibu 1, Malibu 2 la Captiva qatoridan ko'rsatishga boshladik. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 22 yanvar 2023 yil. Birinchi avtomashinamiz mana shu qarshimizda turgan baqlajon svetdagi Malibu 1 ni ikkinchi pozitsiyasi. Xo'p, avtomashinamiz 2016 yilda ishlab chiqarilgan, motor xonalari ideal holatda, yoqilg'isi, benzin, konditsioner, panzoner, hamma narsasi bor. Xo'p. Diskalar o'zining radnoy diskasi, balon holatlari ajoyib. Shuna izolyatsiya bo'lmagan. Xonalar miskinovkada chuqur kigizilmagan, nilonim tashlanmagan, 7 deb bo'lib tashab qo'yilgan. 40 000 km yurgan yo'li korobkamiz mexanika. Mana luklari bor avtomashinamizda. Buy, pozitsiyamiz ne avtomat. Takyasımız. Şu. Zapas kılıç şu an. Zapas kılıç şu an. Ben çok kızım diyor. Ben ortaya şey. Xo'p, aka, yili 16, yurgani 40 mingta, kraskasi qanday? Polni radno, 1 gram kraska. Kraskasi polni radno, ya. Pulini necha pul so'raysiz? 19 ming so'rayapti. 19 ming so'ralibdi. Savdosi bor, kelishtirib beriladi, anasi bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 91lik. 91lik. 414. 414. 73. 73. 85. 85. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Tracker 1 dan ko'rsatib o'tamiz. Tracker 1 mokra asfalt svetda 20 mil. 19 mi? Ha, 19-inchi yilda ishlab chiqarilgan. 4-inchi pokolenie propan gaz, ABS-lari bor, konditsionerlari bor avtomashinamizning. Agajon bitta o'tib ketaylik. Diskalari, sakat diski, balonli holati ham ajoyib. Shuna izolyatsiya bo'lmagan. Oynala knopkada chuqur kigizilgan, linolim tashlanmagan, korobkasi avtomat, mana start stoplar ham qo'yilgan. Xo'p, holati ideal avtomashinamizning. Chamsidna? Egalar ayli bilmayman aka. Mokra asfalt svetdagi Tracker 1. Hozir egalardan ma'lumotni olamiz. Kraskasi qanday aka buni? Kraskasi qanday? Kraskasi toza, yili 19 yurgani necha kilometr? 47. 47 mingta. Pulini necha pul so'rayapsiz aka? 18 ming 200 kami bor.
Kelishamiz nasibsa aka. Avtokreditga ham imkoni bormi aka? Iloji bo'lsa naqd. Iloji bo'lsa naqdga. Telefon nomeringiz ayting. Ha. 93lik 684 09 11 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Tracker 1. Xo'sh, 3-chi pozitsiya avtomat karobka. Mana aziz do'stlar, sizlarga Malibu 1lardan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Malibu 1 avtomashinamiz oq rangdagi 2012-yilda ishlab chiqarilgan motor holatlari ishlab turibdi. 4-chi pokolenya metan gazlari bor. Skeleton radnoy sakratskasi balonlar holati ajoyib. Tonirovka tortib qo'yilgan, shunga bo'lmagan. Tonirovka ruxsat bo'lmagan yo bozor ichigami? Bozor ichiga. Bozor ichiga o'ynalar knopkada. Yurgan necha kilometr? 90 ming. O'zim 90 ming. Karobkasi avtomat. Avtomat 3-chi pozitsiya. Mashin motor karobkasiga javob ajoyib. Ha, chiqol kigizilgan yoki kigizilmagan, uni tashlamagan. Pluklari bor. Malibu. Zapaskalar tushgan orqalar vaqtim bilan shunga bo'lgan metan gaz balonlari. Xo'p. Endi egalardan so'raymiz. Haqiqiy yil 12 yurgani qancha dedingiz? 90. Yurgan 90 ming, kraskasichi. Motor karobkaga javob. Motor karobkaga javob. Ha, bitta krilo va kapot. Yengilgina udarchasi degan. Krilo kapotda yengil udari bor. Puli nech pul so'raysiz? 15600 kelishtirib beradi. 15600 savdosi bor, arzon bo'ladi anasiz. Telefon pakalini aytaman. 4-chi pakalini aytaman. Pulni telefon nomeringizni ayting. 91lik 244 36 35. Qaysi tumanni mashinasi? 34. 36 34. Jondor tumanni mashinasi. Mayli akalar. Mayli. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mana siz o'rnatsangiz sizlarga Maloshin svetdagi, Maloshin jinchuk rangdagi Malibu 1dan ko'rsatib o'tamiz. Motori ishlab turibdi. ABS-lari bor, yoqilg'isi benzinda avtomashinamizni. Sizga sakatskiy balonlar holati ajoyib. Assalomu alaykum. Xo'p. Shunga o'zim radnoyi oynalar knopka pozitsiya 1mi? Qancha turibdi? 67 ming km yurgani, karobka avtomat, mexanika pozitsiyasi 1. Mentorga 16 yil. Mana shu Malibu 1. Vaqa yil 2014 2016. 2014 kraskasi qana? Radnoy polni toza. Kraska radnoy. Puli nech pul so'raysiz? 16.5. 16.5 kami bor. Bor. Xo'sh, yengil avtomashinalarga barterdan bormi? Bor. Cobalt, Spark, Ramot. Bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 33lik. 33lik. 441. 441. 0999. 0999 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mana sizlarga aziz do'stlar, baqlajon svetdagi Captiva 3 dan ko'rsatamiz. Yil nechchi? 13-chi yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Captiva 3 avtomashinamiz propan gazda, avtomashinamiz motor holatlari ajoyib. Yoqilg'i ham benzin ham propan. Sizga o'zining sakatskasi balonlar holati ham ajoyib. Shunga bo'lmagan oynalar knopkada chiqol kigizilgan, minolim tashalmagan. Mana tablolari, karobkasi avtomat. Captiva. Hozir egalaridan ma'lumotini olamiz. Kraskasi qana buni? Kraskasi yo'q. Yil 2013 yurgan necha kilometr? 95. Yurgan 95 mingta. Puli nechta so'raysiz? 19 ming kelishamiz, ha? Savdosi bor. Ha, telefon nomeringizni ayting. 91lik 821 97 77. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Epikadan ko'rishga davom etamiz. Sizlarga yil 2008-yilda ishlab chiqarilgan Epika avtomashina. 4-chi pokolenya propan gazla bilan jihozlangan, konditsionerlar, motor holatlari ajoyib. Xo'p, o'zining radnoy sakat diskasi, shuma izolyatsiya
bo'lmagan oynalarimiz knopka chuqur kiygizilgan. Men o'lim tashalmagan korobka mexaniki. Assalomu alaykum. Propan gaz orqali xonalarimiz. Xo'p, yili 2008 yurgan necha kilometr? 1.5 kuruk. 1.5 kuruk kraskasi chi? Kraskasi oldi. Oldi eshikda kraskasi bor. Pulini necha pul so'rayapsizlar? 7800 kam bor. Kelishamiz anasi bo'lsa. Telefon nomeringiz ayting. 88 182 86 84. Qaysi tumanning mashinasi? Jondor tumanining mashinasi mana. Shunga ma'qul bo'ladigan bo'lsa. Xo'p, mana siz o'g'nasiz sizlarga. 2018-yil deb chiqarilgan Captiva 4 dan. Ko'rsatamiz. Aka, 2018 mi? 18-yil deb chiqarilgan Captiva 4. Kondisioner, yoqilg'isi, benzin 2.4. 2.4. Diska, vilka diska o'zi radnoy balonlar yaxshisan qo'yilgan ekan. Yumshog'idan. Shu izolyatsiya bo'lmagan oynalar. Knopkada chuqur kiygizilmagan, nima olim tashalmagan. Korobkamiz avtomat, avtomashinamiz. Aha. Xo'p, hozir sizlarga bu yoq tomondan ko'rinishlar. Yili 2018 yurgani 27000 36000 ta yurgani 36000 ta kraskasi qana aka? Toza. Kraska toza. Pulini necha pul so'rayapsiz? 27000 so'rayapmiz. Kam bo'l. 27000 dollar so'ralyapti. Savdosi bor, arzon qul beriladi aka. Telefon nomeringiz ayting. 91lik. 91lik 409 409 74 74 67. 67. Kimga ma'qul beradigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib bog'lanishlaringiz mumkin. Mana sizlarga xamilyon svetdagi Malibu birdan ko'rsatishga davom etamiz. Avtomashinamiz konditsionerlari bor, 4-chi pokolenie metan gazlari, motori ishlab turibdi, kamchiligi yo'q. Diska, o'zining radnoy diskasi, balonlar holati ham ajoyib holatda. Shuma izolyatsiya bo'lmagan luklari bor. Luklik 2-chi pozitsiya o'ynala knopkada. Bo'ladi. Bo'ladi normal. 44 mingda xarobka mexanika. Cholki kiygizilgan, men ham tashalmagan. Aka, o'tib ketaylik. Aka, yili 2000 nechi buni? 13.15. 13.15 kraskasichi? Polnoy radnoy. Pulini nechi pul so'rayapsiz? 16.5. 16.5 kelishladi. Keyin bagaj yopib qo'yasiz. 16.5 kelishladi. Telefon nomeringiz ayting. 93 93lik 93lik 962 82 01. Xo'sh, aka, bu yengil mashinalarga, mayda mashinalarga barchadan bo'ladimi? Masalan, Ravon, Spark, Cobalt, Falconer'ga. 17-yil deb chiqarilgan Captiva 4 dan ko'rsatamiz. 17-ning oxirida. 17-ning oxiri 2.4 motorda. Chist Captiva 4 da bu aka. Chist Captiva 4 yoqilg'i benzin. Xo'p, diskalar o'zining radnoy balonlar holatida ajoyib. Sumka bo'lmagan o'ynalar knopkada, mana korobka avtomat. Xo'p, mana yo'q tomondan salonlarni bir ko'rinishi. Umumiy holatdagi yon tomondan ko'rinishi. Bu
hazır. Sizlere zor olan kör satıp ötemiz. Bana şu Captiva 4. Hoy, vaka yile 17 yürüyen neç kilometre? 53 bin de kraskası çe? Top da o zaman kraskası. Pulu neç bile topsu? 26 bin. 26 bin saldosu var, arzon bile değil mi? 10 kilisi. Ha, telefon numarı zaten. 98. 98'lik 010. 90. Hoy, vaka ayda moşunaki partiden bor mu? Spark, Gentra, Cobalt, Ravon, şulaga. Hafta kırt gelin konu bu. Ha. Bana sizlere Mokrasman Sivit'teki Mokrasman Sivit'teki aralandı hafta makinesi. Arkadaşlar devam etmemiz. Kora hafta var biz oradan. Hıp, kanserleri bur, ABS'leri bur. Hafta makinesi motor kolatları acayip. Hafta makinesi ilgilerden. 4 inç pakaline metan gazı bur. Diska saka diska, Malibu 2'nin diskası. Şuna izel etse bir mega oynala. Knopkada. Çok iyi gizilgen, nilolun taşaldı. Maga. Yürügeni 249 bin karabka mekanika. Yaşısla, yaşısla. Cam var, cam kışarak karabkası mekanika. Arlando söylegen abunaçlarımız. Dikkatiga. Yeli 2000. 14. Yürügeni 249 bin de. Kraskası kanay. Radnoy. Kraska Radnoy. Pülü neç pül soruyorsun? Motor kadavayı 30 dedi o bugün. Motor kadavayı 15 bin soru alıptı. Saldosu var arzon böyle de nasıl bilsen? Balonla yangi. Balonla yangi. Malibu. Malibu'nun balonları yakın ha. Diska balonu. Kuş 15 bin arzon böyle de. Telefon numarı arz ayetin de. 94'lik 007 2343. 2343. Kim gemi akıl böyle de gömmesi? Alakaya çıkarsın. Siz de mi? Yok bunu. Ya gayet. Hoy bana Captiva birden ko'rsatamiz. Yili nechi bunaga? 2008-yilda ishlab chiqarilgan Captiva bir. Puli arzonroq bo'lsin, o'tkirbek deganlar bo'ladigan bo'lsa mana. Kondisioner bor, 4-inchi pokolenya metan gaz bor. Hoy, 3.2 motormi? Ha, 3.2. O'zining saka diskasi, balonlar holati ham ajoyib. Avtomashina yotgan ekanda. O'yinlarimiz knopkada, chiqol kiygizilmagan, nolim tashlanmagan. Korobkamiz avtomat. Tamam şinamız gel. Bana bizim tamamına türlük görünüş. Hı, baka kraskası kanak yili. Kraskası toza yili 2008 dediniz yürüyen neç kilometre? Yürüyen 180 bin. 180 bin. Pülü neç pülü akan bunu akan? 12 yarım akan. 12 yarım. Kilişamız ha? Sağdosu bor. Ha, telefon numarı zaten. 97'lik 292 21-25. Kimge makul böyle ötken bilse alakaya çıkasla. Hop, aka bu yengil moşinalaga barter misol şunaka imkoniyan bor mu? Yengil moşin Spark, Ravon, Cobalt soblab olup bunu istimakla berladı. Soblab berladı. Kimge makul bilse alakaya çıkasla maş telefon numarlaga.